Hasta luego. Qadimga. Lekin ko'p nima deydi, shahrabirlar bilan rasmiy qonatirmaydi. Masalan, birovlar aliga forscha deydi, o'ta mustahkam, u Davus shahri nomidan olingan deydi, lekin shu kunga qadar men hali uchratganim yo'q. Shu hammani qoyil qiladigan darajada isbotga berilgan aliga shahri. Shuni hali bu tadqiqotlar davom etadi. Shu Davus shahri nomiga qo'yilgan degan gaplar bor-da, endi o'sha bu Davus shahri endi juda qadimda o'tgan, antik davrda yashab o'tgan bir shahri nomi. Lekin mustahkam bo'lib deganga, hatto endi mustahkam bo'lib aytdimki, mudofaa tizimlari juda mukammal qilingan. Lekin bugungi kunda men hammani qoyil qilgan darajada Davusiyan nomini sharhlashim qiyin. Samarqand bilan Buxoro o'rtasidagi buyuk ipak yo'lining bitta shoqobchasi Shoh yo'li deyiladi. O'sha Shoh yo'lining ustida joylashgan o'zini tarixiy jihatdan ahamiyati katta bo'lgan shahar bu Davusiya. Davusiya Zarafshan darasini chap qirg'og'ida, hozirgi Paxtachi tumani hududida joylashgan. Endi Davusiyani saqlangan qismi 3 qismdan iborat. Birinchi ark, keyin Shahriston, keyin Rabot. Mana shu 3 ta bo'lagi birlashib katta bir shahar tashkil qilgan. Endi Davusiya to'g'risida yozuv manbalarida yaxshi ma'lumotlar bor. Masalan, ayniqsa shu Arab sulosi davridagi manbalar bor, undan keyin Mo'g'ullar davridagi va Temuriylar davrida va keyingi davrlarda. Endi bundan kelib chiqadigan xulosa shuki, shu Davusiya Buyuk Ipak yo'lida juda katta bir xizmat qilgan shahar hisoblanadi. Manbalar aytilishicha, Davusiyaliklar zargarlikda juda haligi mohir ustalar bo'lgan, kulolchilikda, keyin haligi jundan har xil matolar to'qishdi va keyin ipakdan, paxtadan matolar to'qishni yaxshi egallagan hunarmand xalq bo'lgan va Davusiyada to'qilgan gazlamalar mana shu buyuk ipak yo'li orqali dunyoni barcha tomonlarga tarqalgan. Ayniqsa shu manbalar aytilishicha arab mamlakatlaridagi hukmdorlar, vazirlar va amirlar ayniqsa shu Davusiyada to'qilgan matolardan tikilgan liboslarni kiyishni yaxshi ko'rgan. Chunki bu o'zining pishiq qutaligi bilan, sifati bilan hali mashhur bo'lgan. Davusiya manbalar aytilishicha Mo'g'ullar zarbasiga uchragan. Mo'g'ullargacha katta shahar hisoblangan. Mo'g'ullar istilosidan keyin shahar ancha haligi xarobaga aylanib, endi u Davus qala degan nomni olgan. Va o'sha 13-chi asrdan boshlab Davus qala 13-chi asrgacha Davus shahri bo'lgan. 25 gektarlik joy. Hali uchala haligi qismini bilan hisoblaganda-da. Endi bugungi kunda endi aniq uni o'lchamlarini aytish qiyin, chunki Davusiyani katta qismini keyingi davrda 50-chi, 60-chi, 70-chi yillarda paxta maydonlariga aylantirib yuborgan. Va keyin zamonaviy qabristonga aylanib ketgan katta qismini. Va keyin bir qismini Zarafshon daryosi yuvib ketgan. Shuning uchun endi aniq o'lchamlarni aytish qiyin, lekin shu 20 gektardan kam bo'lmagan. Qadrli teletomoshabinlar, biz ayni paytda dengiz sathidan 2592 metr balandlikdamiz va ayni mana shu nuqta Davus qalaning eng markazi hisoblanadi. Aytilgan ma'lumot esa, ya'ni balandlik haqidagi ma'lumot mana shu yerda olimlar tomonidan yozib qoldirilgan, qayd etilgan. Ko'rishimiz mumkin va yana bir ma'lumotni aytmoqchimizki, bundan 10 yillar muqaddam o'zbek va yapon olimlari tomonidan aynan mana shu Davus qalaning markazida qazishma tadqiqot ishlari olib borilgan. Mana shu qazishma natijalarini ko'rib turibmiz. Aynan mana shu qazishmalar natijasida Davus qalaning yoshi ular tomonidan aniqlangan.
Dabusiyada biz O'zbekiston-Yaponiya ekspeditsiyasi bilan qariyb 10 yil davomida tadqiqot olib bordik. Tadqiqotlarimizni kitobda jamladik, u Yaponiyada nashr qilingan. Endi tadqiqotlar shu narsa ma'lum bo'ldiki, Dabusiyaning dastlabki paydo bo'lgan davri bundan 2600 yillarga borib taqaladi. Bu Aleksandr Makedonskiy kelishidan ancha oldin. Ayrim tarixchilar yozishganki, bu Dabusiyani Aleksandr Makedonskiy davrida paydo bo'lgan degan fikrlar bu noto'g'ri ekanligini ko'rsatadi. Keyin o'sha Spitamen Aleksandriyaga qarshi kurashgan paytda manbalarda borki, u kutilmagan paytda hujum qilardi deb zarar berib, kimdir cho'l tomonda ikkinchi shaharga chekinardi dedi. O'sha Dabusiy shahri bo'lishi kerak bizning taxminimiz bo'yicha. Biz endi o'sha 10 yil davomida Dabusiyani Arkida, Shahristonida, Robotada qazish ishlari olib bordik. Shu narsa ma'lum bo'ldiki, o'sha Arkda juda hashamatli, mahobatli imoratlar bo'lganligi va keyin o'sha Robot qismida hunarmandchilik yaxshi rivojlanganligi, biz birinchi o'sha xumdonlarni topdik, hali kulolchilik xumdonlarini, keyin tanga zarb qilingan Dabusiyada zargarlik rivojlangan. Xulosa shunday bo'ldiki, Dabusiya o'z ahamiyati jihatidan mana shu Zarafshon vohasida Büyük İpek Yolu üstünde yerleşken en katta yirik hem siyasi hem iktisadi hem madani ahemetliğe gelen şehir. Kazışmalar cereyanda şuna seni körgen ben, korumluğu açken ben. Uşa Dabusiya şehri yanıdan Zarafshon daryası akıp uçuşa karamazsan Zarafshon daryası uçulmagan. Çünkü Zarafshon daryası ancak pastan okadı. Dabusiya şehrine su onun canıbı tamamındaki tağlardan kegen. Ve uşa tağlardan kegen de maxsus sapol quvurlar bilan olib kelingan. Bu sapol quvurlar bilan shahar ichiga kirgandan keyin u ham Arkka, ham Shahristonga, ham Robotga bo'lingan. Biz o'sha quvurlar bevos topganmiz. Muzeyda ham turibdi o'sha quvurlar. Va keyin o'sha ayniqsa biz Arkni qazish paytimizda bir hashamatli hammomni qoldig'ini topdik. U yerda o'rta asr sharq hammomlariga xos bo'lgan barcha elementlari bor. Toshnovlari bor, valiga isitish kameralari bor, tagiga pishiqishlar to'shalgan va o'sha oqova suvlar maxsus quvurlar orqali shahardan chekkaga chiqarib yuborilgan. Bu endi shu obodonchilikka va sanitariya gigiyenik holatga katta e'tibor berilganini ko'rsatadi. Eng gullab yashagan davri Mo'g'ullargacha. Mo'g'ullargacha nihoyatda chiroyli obod katta shahar bo'lgan. Albatta Mo'g'ullardan keyin shahar tiklandi, lekin avvalgi ko'lamda emas. Ancha tor ekan ko'lamda, lekin Amir Temur Temurlar davrida ham Dabusiya ancha o'zini iqtisodiy jihatdan, siyosiy, madaniy jihatdan tiklab olganligini, o'nglab olganligini ko'rsatadi. Chunki u yerda manbalarcha Amir Temurning izlari qolgan, Bibi xonimning izlari qolgan, Mirzo Ulug'bekning izlari qolgan, Boburning izlari qolgan, shunaqa bir ulug' joy. Ulug'larimizni butun o'sha Buxoroga yopiq o'tishda damogan, yotgan, shunaqa manbalarda ma'lumotlar borki, shuning uchun Temurlar davrida ham o'zini ahamiyatini yo'qotmagan. Lekin hajm jihatidan ancha torayigan. Paxtachiliklarda shunday bir ibora bor. Bahor Dabus qaladan boshlanadi. Darvoqa tarixiy haqiqat shundayki, har qanday sivilizatsiya daryo bo'yidan boshlangan. Mana biz turgan joy ham ana shu O'zbekistonimiz mavjli bir daryosi, Zarafshon daryosini Oq daryo bilan Qora daryo qo'shilib Zarafshon hosil bo'ladigan bir ajoyib tarixiy obidani, qadimiy obidani bo'yida turibmiz. Zarafshon vohasidagi sivilizatsiyani o'chog'i bo'lgan Dabus qalada turibmiz. Har gal mana shu Dabus qalaga kelganimda yuragimda bir faxr tuyaman, iftixor tuyaman. Sababiki shu tumanni shu paxtachini farzandi ekanligimdan, mana shu tumanda mana shu Dabus qalani bag'rida tug'ilib o'sganimdan faxrlanaman. Bu yerga shu har kuni o'nlab sayyohlar keladi. Bu yerni ko'rgani, bu yerga qiziqqan mahalliy turistlar keladi, xorijdan arxeologlar kelib izlanishadi. Dabus qalani sirri sinoatini o'rganish hali ham davom etyapti. Nazarimda o'sha mamlakat O'zbekistonimizda tarixchilari haligacha Dabus qalani to'liq sir sinoatini ochib ulgurishmagan. Va bu hali avlodlar osha Dabus qalani sir sinoatini o'rganish davom etsa kerak deb umid qilaman. Chunki bu biz turgan mana shu Dabus qala
nafaqat O'zbekistonni, balki O'rta Osiyodagi eng qadimiy bir sivilizatsiyaning o'choqlaridan hisoblanadi. Ya'niki, qariyb 2600-2700 yillik tarixga ega qala hisoblanadi. Bu qalada mana hozir o'zlaringiz ko'rdinglar, guvoh bo'ldinglar. Juda ko'plab qiziqarli bir holatlar, juda qiziqarli bir etyudlar bor, manzaralar bor. Kerak bo'lsa ana shu manzaralardan oldida soatlab o'tirib ularga termulish kerak. Mana shu yerda ba'zida o'zim tengqurlarimga yoki do'stlarimga, aka-ukalarimga aytamanda, mana shu joyda yashayapsiz siz, bilasizmi? O'zbekistonni boshqa joylardan kelib qiziqib, soatlab suratga olib qiziqadigan joyda yashayapsiz, lekin shunday yonidan o'tib ketasiz, kirmaysiz. Buyuk Ipak yo'lida, hozirgi zamonaviy til bilan aytsak, M37 shu avtomobil yo'lini bo'yida joylashgan. Buxoro yo'nalishida yoki Toshkent-Buxoroda yoki Buxorodan Toshkentga o'tayotgan har qanday qiziquvchi insonlar bo'lsa, vatandoshlarimiz bo'lsa, kelib ko'rib ketishlari mumkin. Mana shu yerda shu O'zbekistonimizni, O'rta Osiyoning eng qadimiy sivilizatsiyasi joylashgan Dabus qala degan. Mana shu yerda biz bir mahobatini his qilasiz. Qanchalik kuchli bir nima deydi? Salobati borligini, mahobati borligini his qilasiz. Endi yana bir narsani aytishim kerak. Biz siz hozir ko'rayotgan mana shu mahobat haqiqiy Dabus qalani bir 10dan biri. Aslida bular buzilib o'sha 2,5 ming yil davomida davrlar, yillar sinovlaridan, asrlar sinovlaridan o'tib bizgacha yetib kelgan bir qanchadir qismi. Agarki biz o'sha davrdagi mahobatini his qilishimiz uchun esa biz buni tarixga, o'sha ming yillar avvalgi tarixga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Armon to'la ko'ksimda istirob, alam mening, vayronaga aylangan, o Dabus qalam mening. Millatim deb yig'lagan otam ham tuproq bugun, elatim deb yig'lagan onam ham tuproq bugun. Bobo ruhdan bezota yig'ladim ko'proq bugun, ertaga uvoz solib yig'lagay bolam mening, vayronaga aylangan, o Dabus qalam mening. Turli urug' o'zbeklar to o'lguncha olishdi, sovut kiyib qilichlar to singuncha olishdi, keng dunyoga sig'mayin mozor bo'lib qolishdi, nodon qo'lida sirtmoq, boshdagi sallam mening, vayronaga aylangan, o Dabus qalam mening. Ot minib qalqon tutib, nayza sanchib ketdilar, o'z-o'zini o'ldirib niyatiga yetdilar, 3000 yillik shaharni kunpayakun ettilar, taralgan mungli ohang, tilovat allam mening, vayronaga aylangan, o Dabus qalam mening. Qazishmalar jarayonida Dabusiyani o'rab turgan mudofa devorlarini yaxshi o'rgandik. Mudofa devorlari nihoyatda mustahkam. Bir nechta burjlari bor, o'nlab burjlari chekkalarida, lekin o'sha paxsadan, xom g'ishlardan qilingan haligi mustahkam devorlar, uni uncha-muncha dushman uni yorib kirishi qiyin bo'lgan. Lekin uni Zarafshondan o'tgan tomoni tabiiy himoya vositasi bo'ladi. Chunki Zarafshon tomonidan dushman kirib kira olmaydi. Buxoro 3 tomoni nihoyatda hali baland mudofa devori o'ralgan, qala bo'lgan. Undan keyin yana eng qizig'i Ark alohida, Shahriston alohida, Rabot alohida mudofa devori o'rnatilgan. 17 ta devor bo'lgan, yana uni ichida ham bular uchovi ham alohida o'zining mudofa devorlariga ega bo'lgan. Bu o'sha Dabus yani mudofa tizimiga katta e'tibor berilganligini ko'rsatadi.
biz qazishma joylarda bir necha badrab topdik. Badrablar o'sha haligi har xil chiqindilar tashlaydigan haligi xandaqlar bo'lganda, bu ham endi o'sha davosayillarda nihoyatda bir toza ozodalikka to'y berganini ko'rsatadi. Eng qizig'i o'sha badrablarda bir necha foydalangan jarayonda sinib qolgan boshqa idish tovoqlar, tangalar tashlanadi. Axlatxonaga o'xshagan narsada. Lekin o'sha yerda bir haligi noyob buyumlar chiqadi. Shuning uchun bir yuzlab badrablarni izlarini ko'rganmizda. Ko'plarini bugun kunda ham shu zarafshon yuvib ketyapti. Endi qanday bir chorasini ko'rish kerakdir. Keyin endi bitta narsa sallarga qiyin bo'layapti. Dabusiya shahri shu atrofda yashaydigan aholining bir muqaddas joyi hisoblanadi-da. O'sha yerda Imom Bahra ota degan bir maqbara bor, 16-chi asrda qurilgan. Sayyohlar Dabusiyani ko'rishni xohlaydi. Masalan, manbalarda bor u. Masalan, o'sha arab sayyohlari deylik Buxorodan chiqib Samarqandga kelganda, yo Samarqanddan Buxoroga tomonga o'tganda yozadi, masalan, butun dunyo biladi Dabusiyani. Lekin afsuski, bugungi kunda o'shaligi sayyohlar uchun ko'rsatishga qulay emas-da. Birinchidan, hali yaxshi yo'l qilish kerak. Uni keyin o'sha biz ochgan joylarimizni qaytadan ko'mishga majbur bo'lganmiz. Uni ochgan joylarni ustini bir shipas qilib yopish kerak, chunki qor yomg'irlar yuvib ketadi bir-ikki yilda-da. Sayyohlar uchun tomosha qilish obyektiga aylantirilsa, o'ylaymanki, o'sha Samarqanddan Buxoroga, Buxorodan Samarqandga kelayotgan sayyohlar uchun juda qulay bir tomosha qilish maskani va bizning xalqimizni masalan bundan 2600 yillar oldin qanday shaharlarda yashaganligi, ular turar joylari qanday bo'lganligi, mudofaa istihkomlari qanday bo'lganligi va qanday mahsulotlar ishlab chiqarilganligi ma'lum bo'ladi. Qolaversa, shu 9-chi, 10-chi, 11-chi asrda mo'g'ullargacha Dabusiyada ilm fan juda yaxshi rivojlangan. Dabusiyada tug'ilib, Dabusiyada ilm olib, undan keyin arab mamlakatlariga ketib, u yerda haligi katta-katta Misrda, boshqa arab mamlakatlarida qozilik qilgan, ilm bilan shug'ullangan juda mashhur allomalarning ism-shariflari ma'lum. Bu shuni ko'rsatadiki, Dabusiyani nafaqat O'zbekistonda, Markaziy Osiyo tarixida juda katta bir o'rni, ahamiyati bor. Biz qadimiy Dabusiya yodgorligi tarixidan boxabar bo'ldik. Ana endi ushbu ko'hna hududdan topilgan topilmalar bilan yaqindan tanishamiz. Ayni maqsadda Paxtachi tumani markazidagi muzeyga keldik. Bizni kuzatishda davom eting. Bu muzeyimiz 1970 yil tashkil topgan. 1985 yilda Sabir Ishniyozov tomonidan perga ishga tushib boshlagan. Unda o'sha paytlar davrida muzeyimiz juda ham qarovsiz, ko'rimsiz edi. Keyingi yillarda davlatimiz tomonidan katta e'tibor berilib, qayta ta'mirlanib, ishga tushirildi. Paxtachi tuman tarixi muzeyi 1970 yilda tashkil topgan bo'lib, u 6 ekspozitsiya zalidan iborat. Muzeyning Zarafshon vohasining eng qadimgi davri va Dabusqala shahri tarixiga bag'ishlangan zalida hududning paleolit davridan ilk o'rta asrlar davriga qadar bo'lgan tarixi va shu davrga oid Zarabuloq, Dabusqala, Qora tepa kabi yodgorliklardan arxeologik qazishmalar natijasida topilgan ashyolar o'rin olgan. Zarafshon vohasining miloddan avvalgi 8-chi asrdan milodiy 20-chi asrgacha bo'lgan tarixiga bag'ishlangan zalda yurtimizda ilk davlatlar shakllanishidan 20-chi asrgacha yuz bergan
tarixiy jarayonlar turli qiziqarli ma'lumotlar orqali aks ettirilgan. Qadrli teletomoshabinlar, biz ayni paytda muzeyning Dabusiyaga bag'ishlangan bo'limiga kirib keldik. Bu yerda mana Dabus qalaning maketi tushirilgan joy e'tiborimni tortyapti. Adashmagan ekanman, bu yer haqiqatan ham qadimiy o'sha ko'hna Dabusiyaning ko'rinishi. Bu ekspozitsiyada qadimgi Dabusiyaning ko'rinishi turli tarzda namoyish etilgan ekan, ya'ni suratlarda va mana bunday maket holatda. Albatta, kishi e'tiborini tortmay qolmaydigan eksponat. Mana bu eksponatda esa, demak, Dabus qaladan topilgan ko'zaning pastki qismi va qolaversa boshqa davrlarga tegishli tosh qurollar, paleolit, neolit davriga oid tosh qurollar. Bular ham xuddi mana shu hududga tegishli bo'lgan qurollar bo'lsa, shu joydan o'rin olgan bo'lsa kerak. Qolaversa mana bu yerda katta bir ko'za qo'yilganki, ko'zam ekan, xum. Dabusiya hududidan topilgan katta xum. Ajoyib. Mana mutaxassislar aytgandek, Dabusiyada qadimgi irrigatsiya tizimi rivojlanganligidan darak beruvchi eksponatlar, ya'ni suv quvurlari va o'sha polga yotqizilgan g'ishlar ham eksponatlardan o'rin olgan ekan, o'ziga xos tarzda. Qoyil qolish kerak, o'sha davrda ham ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz mana shunday texnologiyalardan, ya'ni o'ziga xos vositalardan foydalanishni bilgan, ya'ni quvurlardan. Bu mutaxassislarning fikricha keyinchalik Yevropaga ko'chgan bizni mintaqamizdan. Mana Dabusiya qalasida topilgan g'isht namunalari. Demak, turli g'ishtlar bu yerdan o'rin olgan. Agar e'tibor bilan qarasangiz, bu yerda ba'zi bir g'ishtlarga chiroyli bir tasvirlar tushirilgan. Ya'ni kim? Naqshlar tushirilgan. Hukmdorlarning xonasi odatda mana shunday g'ishtlar bilan bezatilgan. Buni tarixchi mutaxassislar ham inkor etmaydi, chunki bu haqdagi ma'lumotlarimiz ko'rsatuv davomida berib boryapmiz. Va mana bu yerda mana shu hududdan topilgan xumlar. Qoyil qolsa bo'ladi, mana bu xumlarda hatto o'sha paytda suvda qopqoqlar qo'yish rusumga kirgan ekan. Bu xumlardan har xil maqsadda foydalanilgan, ya'ni suv dondun saqlash yoki boshqa bir hududga bir suyuqlikni olib borish, mahsulotni olib borish maqsadida xuddi mana shu ko'zalardan qadimda ajdodlarimiz, ya'ni Dabusiyada yashagan odamlar foydalanishgan. Eng qiziqarli narsa mana bu xuddi bir tabiblar ishlatadigan kichkina ko'zalarga o'xshayapti. Suyoq donlar ekan bular. Bu suyoq donlar ham demak Dabusiya hududidan topilgan. Biz Dabusiya haqida ma'lumotlar eshitganimizda bilgandikki, Dabusiyadan juda ham kuchli dono kishilar yetishib chiqqan va ular jahonning turli mintaqalariga borib, nuqtalariga borib ilm, ma'rifat tarqatishgan. Mana shuni isboti sifatida mana shu siyoh donlarni aytish mumkin. Mana qadrli teletomoshabinlar, biz Dabusiya qal'asiga bag'ishlangan bo'lim bilan tanishdik, ya'ni muzeyning mana shu bo'lim bilan tanishdik va qolgan bo'limlarda ham qiziqarli eksponatlar o'rin olgan. Ko'rsatuvimizni kuzatishda davom eting. Ular bilan yaqindan tanishtiramiz. Shuningdek, Zarafshon vohasi aholisi etnografiyasi xalq amaliy san'atiga bag'ishlangan zalda mazkur hududda yashovchi elning urf-odatlari, kiyinish madaniyati, turmush tarzi, uy ro'zg'or anjomlari hamda hunarmandchiligiga oid ko'rgazmali qurollar bilan yaqindan tanishishingiz mumkin. Zarafshon vohasi tabiati va hayvonot olamiga bag'ishlangan zal esa hududda yashovchi hayvonlar va qushlar, o'simlik dunyosi haqida kishida tasavvur va tushuncha uyg'otadi.
Mana bizning Dabusiyaga bag'ishlangan ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetib bormoqda. Namoyish etganlarimizdan yurtimizda jahon sivilizatsiyasida muhim o'rin tutgan shaharlar ko'p bo'lganligiga yana bir karra amin bo'lgan bo'lsangiz ajabmas. Bu manzillar bilan tanishtirishda davom etamiz. Shunday ekan ko'rsatuvimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.